Agar u ayol uyimizga kelsa, men adajon uchun ham uni ona deb qabul qilaman. Ammo o'ylashimcha, sizni bu emas, boshqa muammo bezovta qilyapti chog'i. Siz Sora opamning o'tmishidan badgumon bo'lyapsiz. To'g'ri, u 3 marta turmush qurgan. Lekin 3 marta turmush qurdi degani, har bir qurgan turmushi uning aybi bilan buzildi degani emas. Sora opam bizni mehribonlik uyimizga 2-chi turmushidan ajralganida kelgandi. 3-chi turmushi bo'lmaganida esa ham mehribonlik uyida ishlar, ham yotiqlik bo'lib, ko'rpa to'shakka mixlanib qolgan Alloh onamga qarardi. Ana o'sha kezlari men ularning tarixidan xabardor bo'lgan edim. Bilasiz, Sora opamning yuzlarida qayqqa o'xshab ketadigan kattagina uchburchak qora dog' bor. Bu dog' qayerdan kelgan deysizmi? Opani birinchi marta uzoq qarindoshlarining o'g'liga turmushga berishgan ekan. O'sha paytda sovchilarning o'g'limiz biroz o'jarroq deyishganiga Sora opaning na otasi, na onasi ahamiyat berishmagan. Qarindoshlarining moddiy ta'mirlanganligidan sevinganicha qizlarini qo'shqo'llab ularga tutqazishgan ekan. To'yning 3-chi kuni yangi kelinchak yal-yal yonib hovlida xizmat qilib yursa, uydan kuyov kecha senga dazmol urib qo'y degan ko'ylagim qani deb so'rab qolibdi. Sora opa yangi uyning past balandini hali yaxshi egallay olmaganligi uchun bu ish yodidan chiqqan ekan. Voy hozir deganicha yugurib yelib, dazmolni qizdirib ko'ylakka endi bosaman deb tursa, uni obdon qizishini kutib turgan kuyov bola sekin dazmolni qo'liga olibdi-yu, bu endi aytganlarimni bittada eslab qolishing va bajarishing uchun deb shartta Sora opaning yuziga bosibdi. Sora opaning akalari 3 kunlik kelinchakni o'sha kuniyoq uyga qaytarib olib ketishibdi. Birinchi turmushidan zada bo'lgan Sora opani 2-chi yili amallab ko'ndirib bir xotin qo'ygan yigitga kichik to'y qilib uzatibdilar. Kelin Sora opani yangi xonadonga qo'yib kelgan yangalar ortlariga qaytib endi oyoqlarini uzatmoqchi bo'lganlarida ortlaridan Sora opa qaytib kirib kelibdi. Kuyov Sora opani go'shangada qo'l tekkizmayoq uch taloq qilgan ekan. U o'shayib, meni kechir, shunga majbur bo'ldim. Birinchi xotinimni juda sevaman. Uni rashk qilib, jahl ustida taloq qilib qo'ygandim. Endi uni ortga qaytarishning birdan bir yo'li men boshqasiga nikohlanib, so'ng 2-chi nikohimga olgan ayolni taloq qilsam, ya'ni halala qilsam, o'zimning ko'z ochib ko'rganimni qaytib olishim mumkin ekan. Shuning uchun seni boshing ochiq, 3 taloqsan debdi. 2 marotaba erga tegib, har 2 turmushida ham 3 kun yashamay uyi buzilgan Sora opa 10 yillar chamasi qayta turmush qurmabdi. 3-chi marta o'g'il qizidan qutilgan, yoshi o'tib qolgan o'ziga to'q erkakka turmushga chiqadi. Bu safar 3 o'g'il, 3 qizni uylab joylagan eri juda yaxshi inson bo'ladi. Soraga u yerda baxt kulib boqib qoladi. Kunlardan bir kun u homiladorligini sezadi. Ammo bu haqida hech kimga churq etib og'iz ochmaydi. Oylar esa o'z so'zini aytadi. Sora opaning homilasi 5 oylarga yaqinlashganda uning qorni bilinib qoladi. Uning bu holati oiladagi kichik kelinning yuragidagi ilonni g'imirlatib yuboradi. Koshonadek uyga yakka o'zi ega chiqmoqchi bo'lgan kelin uzoq reja tuzib o'tirmaydi. Uyda hech kim yo'q vaqtida Sorani 2-chi qavatdagi boloxonaga bir bahona bilan chaqiradi. U allanimani qayerdaligini so'rab savoliga javob oladi. Ishi bitib ortiga qaytgan Sora opani esa sekin poylab borib zinadan itarib yuboradi. Kelinning bu qilig'idan hech kim xabardor bo'lmaydi. Vaziyat baxtsiz hodisa deb baholanadi. Boshidan og'ir jarrohlik amaliyotini kechirgan va qaytib farzand ko'rmasligini bilgan, umidlaridan bir yo'la ajragan Sora opa shifoxonadan to'g'ri o'z uyiga qaytib ketadi. Uning o'z yoniga qaytmasligiga amin bo'lgan 3-chi eri noiloj javobini beradi. Shundan beri opa yolg'iz. Sora opaning tarixi shu adasi. Oliyaning hikoyasini eshitgan Rustam hech narsa demadi. Ammo hikoyaga munosabati og'ir-og'ir xursinishidan ma'lum edi.
10 kunlar ichida Sora opa Oliyalarnikiga Adajonga tan mahram sifatida kirib keldi. Oliya kutgani va umid qilganidek, qaynotasini uylanishga Sharifa ammasi ko'ndirib bera olmadi. Boshida obdon taysallangan qorini alal oqibat Oliyani o'zi ko'ndirdi. Xonadonga tashrif buyurgan Sora opa Oliyadan 10 yosh katta edi. Adajonisining hurmati uchun Oliya uni oyijon deb chaqira boshladi. Ammo Rustamning tili uni ona deb atashga hech aylanmas edi. Tez kunda Sora opa o'zining beg'ubor, munis, dilkash ayolligi bilan oiladagilarning ko'nglidan joy ola boshladi. U juda tartibli, orasta va pazanda edi. Komil qori ham boshida Sora opa va oila a'zolaridan biroz iymangan bo'lsa-da, asta-sekin uni ayol sifatida qabul qila boshladi. Sora opani qorining nabiralari buvijon deya ardoqlay boshlashdi. U endi ayollik baxtini tom ma'noda his qila boshlagan edi. Oliyaning endi adajonisidan ko'ngli xotirjam edi. Hayot ham bir maromidagi izmiga tusha boshlagandi. Yillar ortidan quvolashib yillar o'tib borardi. Sora opaning bu xonadonga tashrif buyurganiga 7 yil to'ldi. Bu vaqtga qadar xonadon ahllari bir qancha yangilik va quvonchli voqealarni qarshi oldilar. Umida 2 nafar farzandli bo'ldi. Fozil uylandi. Gulida turmushga chiqdi. Fozil bilan Gulidaning to'ylari bir vaqtda bo'ldi. Oliya o'zining suyukli singlisi Azima bilan qarshi quda bo'ldi. Hammasi Fozilning Azimaning qizi Fatimaga ko'ngil qo'yganidan boshlandi. Orqavaroddan bundan xabar topgan Oliya Sora opa bilan Azimanikiga Fatimaning qo'lini so'rab borishganida Mansurjon aka bilan ayollari Fatimani sizlarga beramiz. Agar Husanjonimizga Gulidani bersangiz deb gapni shart kesishdi. Shu tariqa opa singilchilik rishtalari, qudachilik rishtalari bilan yanada mustahkamlandi. Fozil bilan Fatimada ham, Hasanjon bilan Gulidada ham hozir bittadan qiz farzand bor. Gulida o'z qiziga oila a'zolarining ruxsati bilan buvijonisining Risolat ismini bergan bo'lsa, Fozil va Fatimalarning qiziga Komil qora Hadicha ismini berdi. Kelgan jonning ketishi tayin. Kunlardan birida Komil qora ham alpinmay, talpinmay o'z omonat jonini haqqa topshirdi. Hammasi kutilmaganda bir zumda sodir bo'ldi. Kitob o'qib o'tirgan qori Sora opaga bir piyola muzdak suv bersang-chi, deb suv so'raydi. Suvni ichib bo'lib, alhamdulillah deydi va ayoliga qarab, Sora, o'lish shunchalar osonmi? Deydi-yu omonatini topshiradi. Sora opa hattoki nima voqea sodir bo'lganligini ham tushunolmasdan qoladi. Qorini chin makoniga tashlab kelishganiga 2 hafta bo'lganida ishdan uyga qaytgan ustam Sora opaning akasi va ukasining tashrifini ustidan chiqadi. O'zaro so'rashib olganlaridan so'ng Sora opaning akasi gapni cho'zib o'tirmay, indallosini aytib qo'ya qoldi. Rustamjon, endi singlim Soraga ruxsat bersangiz. To'g'ri, eri o'lgan ayol idda saqlashi kerak. Mayli. Sora qolgan iddani uyda saqlar. Singlimning shu yerda yegan ichgan non namagiga sizlar rozi bo'lsangiz, xizmatiga o'zi rozi bo'lsin. Xullas, bir fotiha qilsak-da, Sorani olib jo'nasak. Rustam mehmonxona burchagida qimtinib o'tirgan Sora opaga bir tikildi. Keyin eshikdan qo'lida choy ko'tarib kirgan Oliyaga qaradi. Aftidan Oliya mehmonlarning qay maqsadda kelganidan xabar topib bo'lgan shekilli shashti juda past dedi. Rustam Oliya stol ustiga qo'yib ketgan choynakni o'ziga yaqin surdi. Choynakdan choy quyib qaytarar ekan, Sora opaning akasiga savol nazari bilan boqdi. Mayli, bu kishining ketishlariga ijozat beramiz. Faqat birgina savolimga javob bersangiz. Eshitaman uka, qanday savol ekan? Rustam o'ychan tarzda davom etdi. Bilishimcha, sizlarning oxiratlari obod bo'lsin. Dadangiz oyingizdan avval dunyodan o'tganlar shundaymi? Ha, avval dadamiz. Oradan 5 yil o'tib onamiz olamdan o'tganlar. Dadangiz olamdan o'tganlaridan so'ng
onangizni endi otamiz yo'q deb yashash uchun tug'olaringiznikiga jo'natib yuborganmisiz?